ukrainaga urush sabab g'arbning iqtisodiy va moliyaviy sanksiyalari ostida qolgan rossiya aviashirkatlari boeing va aerobus uchoqlari o'rniga o'rta masofaga mo'ljallangan suxo'y samolyotlarda o'zbekistonga parvozlarni tiklamoqda suxoy superjet yuz samolyotlari uch ming kilometrdan ortiq masofaga ucha olmaydi bunday uchoqlarda moskvadan toshkentga to'g'ridan to'g'ri reyslarni amalga oshirish imkonsiz mutaxassislarga ko'ra shu sabab rossiya avia shirkatlari mamlakat janubiy shaharlarini o'zbekistonga parvozlar uchun transport markazlari sifatida tanlamoqda rossiyaning azimut aviashirkati yigirma sakkizinchi mart kuni rostov na donu krasnodar mineralные vodы shaharlaridan o'zbekistonning urganch va samarqand shaharlarga muntazam havo qatnovini yo'lga qo'yishini ma'lum qildi shirkat buning uchun o'zbekiston transport vazirligi huzuridagi fuqaro aviatsiyasi agentligidan ruxsat olgan yigirma to'qqizinchi mart kuni rossiyaning yana bir aviakompaniyasi wings mahachkaladan toshkentga to'g'ridan to'g'ri parvozlarni yo'lga qo'ygani haqida xabar qildi bu yo'nalishdagi parvozlar ham suxoy uchoqlarda amalga oshiriladi undan oldin rossiyaning aeroflot shirkati sochi shahridan o'zbekistonning urganch buxoro samarqand toshkent va farg'ona shaharlariga suxoy superjet yuz uchoqlarida qatnovchi yo'nalish ochganini bildirgandi rossiya aviashirkatlari o'zbekiston shaharlarga parvozlarni boying va aerobus uchoqlarida amalga oshirib kelgan o'tgan oy dunyoning eng yirik uchoq shirkatlari boyang va aerobus ukrainaga tajovuz bois rossiya bilan hamkorlikni butunlay to'xtatdi bu ikkala kompaniya uchoqlari rossiya aviakompaniyalari ishlatib kelgan aviaflotning uchdan ikki qismini tashkil etadi rossiya aviakompaniyalari ijaraga olgan samolyotlar o'z egalariga qaytarilishi kerak va ulardan yo'lovchilarni tashish vositasi sifatida foydalanish mumkin emas почему мы не летаем за границу потому что у нас уже там около сорока самолетов по моему если я не ошибаюсь арестовали просто xorijga <laughs> uch olmayapmiz sababi sanksiyalar chet davlatga qo'nishimiz bilan uchoqni hibsga olishadi bu samolyotlarni egasi biz emasmiz asl egasi ularni qaytarishni so'ramoqda

aviashirkatlarni deyarli uchoqsiz qoldirdi rossiya aviakompaniyalari o'zbekistonga muntazam qatnab kelgan reyslarni bekor qilish ortidan bilet narxlarining keskin qimmatlagani kuzatildi o'tgan oy ros aviatsiya aviatashuvchilarga mamlakatning o'zida ishlab chiqarilgan uchoqlar jumladan suxoy samolyotlardan foydalanishni tavsiya qildi rossiyada suxoy superjet yuz samolyotlaridan ichki yo'nalishlarda foydalaniladi sababi to'qson sakkiz yo'lovchiga mo'ljallangan bu uchoq uch ming kilometrdan ortiq masofaga ki ucha olmaydi rossiyalik aviatsiya sohasi mutaxassisi andrey litvinovning ozodlik aytishicha -e aynan shu bois xorijiy parvozlar uchun rossiyaning janubiy shaharlari transport markazlari sifatida tanlanmoqda сухой суперjет это средний магистральный самолет

راسيا ليكلاروشن ملي g'urur manbai bo'lgan biroq so'nggi yillarda samolyotda ko'plab texnik muammolar qayd etildi va rossiya xorijiy aviatashuvchilarni uni sotib olishga ko'ndira olmadi hukumat rossiya aviakompaniyalarini сухой su superjet sotib olishga rag'batlantirish uchun subsidiyalar taklif qildi va aeroflot shirkati uning asosiy operatoriga aylandi ayni paytda mutaxassislar rossiya shirkatlari suxo'y superjet uchoqlaridan qancha uzoq foydalana olishlari mumkin degan savolni ham o'rtaga qo'yishmoqda suxoй superjet Это вот как раз тот самолет, который состоит на 70% из э, импортных запчастей. Суперджет учага ехтиот кисмлэрдин 70 фаэзэ четтэн олнады. Масалан, двигателы францияныки. Узмэрзэ двигател ишлэп чыхарылмайды. 2025-н чилдэн бошлэп ишлэп чыхарылышу мүмкін дейлэ. Бошка ехтиот кисмлэрчи, кайырдан олнады. В 24-м, 25-м года они смогут наконец создать вот этот двигатель и поставить его на суперджет. но там же есть другие другиеаст kanadada yashovchi jurnalist uchuvchilik sohasi bilan yaxshi tanish bo'lgan baxtiyor shoxnazarovning aytishicha g'arb davlatlaridan olinadigan yuqori texnologiyali ehtiyot qismlarisiz suxoy superjet uchoqlari xavfli transport vositasiga aylanib qolishi hech gap emas uchoqlar judayam murakkab transport vositasi bo'lganligi uchun uni bitta mamlakatni o'zida ishlab chiqarish mumkin emas albatta uni birorta qismi boshqa davlatdan keltiriladi import qilinadi masalan 3 turdagi uchoqlar bor 3 toifaga bo'linadi qisqa masofalarga uchadigan 1000 kilometrgacha o'rta masofalarga ki uchadigan bir 3000 kilometr atrofida va undan ko'proq olisroq masofaga uchadiganlari unda magistral uchoqlar deyiladi endi bu birorta uchoqni aytganimdek mamlakatni bitta mamlakatning o'zida ishlab chiqarish mumkin emas hozir rossiyada endi putin aytyapti bu suxoylarni darrov tezlik bilan qayta ishlab chiqarishga kirishinglar o'zimizda ishlab chiqilsin deyaptiku lekin buni imkoni yo'q chunki bir necha foizini o'zlarida ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish mumkin lekin hammasini yo'lga ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish mumkin emas bu imkonsiz u ba'zi qismlarni xitoydan sotib olamiz deb ko'rishdi lekin xitoyni ehtiyot qismlari mana shu aviatsiya tarixiga qaraydigan bo'lsak ayrim aviakompaniyalar pul tejash maqsadida ana shu xitoydan arzongarovga ehtiyot qismlari olib qo'yganida bu narsa keyinchalik avtohaloa halokatlarga olib kelgani ma'lum bo'lgan shuning uchun bu judayam tahlikali narsa uch yil avval suxay superjet yuz bilan bog'liq aviahalokat bu uchoq xavfsizligini savol ostiga qo'ydi ikki ming o'n to'qqizinchi yil beshinchi may kuni moskvadan murmanskga yo'l olgan uchoq yigirma sakkiz daqiqa o'tib sheremetyeva aeroportiga shoshilinch tarzda qo'ndi va yonib ketdi oqibatda qirqdan ziyod yo'lovchi halok bo'ldi bundan avval suxoy superjet yuz uchog'i ikki ming o'n ikkinchi yilda indoneziyada bortida qirq besh yo'lovchi bilan halokatga uchragandi